Assalomu alaykum Sezam Top podpechiklari. Bugun 10-dekabr. Bugungi syomkamiz do'stlar ko'mirga boshlanadi. Krupska maktabi oldinda 38-chi maktab, avvalgi Krupska. Buyog'i MSO. Ko'mir sotibdi do'stlar. Xolasangizlar xaltaga, xolasangizlar kiloga, xolasangizlar tonnaga o'lchab beraveradi. Qozog'istonni ko'mirgan qo'lga yuqmaydi dedi. Yani ölçüp tuttular. Kulası 1300. Kaltalar koydu, ölçüp biri öyledi. Neçeden gidiyordur şunda kulası? Kaltası mı? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Yaşımızlar, harmanlar. Yaşımızlar. 1300'den beri atırmız. 1300. Kulası ha? O, kulası. Tonnağı ne? Tonnağı da şu 1300'den. Arzarak boyun mu tonnağı? Yok, yok. Халтасы 5 квадрат. Qolga yoqmaydi deb turdilar buni. Qolga yoqmaydi. Qaras ha, chisti ko'mir bu ha. Xudo xolasa ertaga emas, har kuni yana bir vagon keladi, 70 tonna keladi. Shurga qilaverasizlar. Ha, shurga qilamiz, bir yiga, bir tochka. Yaxshi. Tonna lavam olaverasizlar do'stlar. Kilo lavam olasizlar, 1 kilo olasizlarmi, 2 kilo olasizlarmi? Farqi yo'q. Bunaqa irlarini qaranglar buni. Voy, bu. Hozir hozir mana. Telefon nomer 97 лек. Ага. 356 1594. Не, звонить к леорасызлар, любое время. Ишлейбиз. Я кечте ишлемисизлерми? Я кечте ишлемиз. Сагат нечеден чегече ишлейсизлер? 9-дан 8-гече ишлейбиз. 9-дан 8-гече звонить к леорасызлар, достлар. Не, көмір мине. Көмірге кеп жок. Ага. Көрсөң. Ичинде ташы жок. Мейдасы ап. Эре бөлөктөр, короче. Казахстанский дедиң ахы буна? Гаранжа. Agar normal o'tayotgan bo'lsa, bir list qurib beramiz, agar vagoni bilan o'zimiz sotib beramiz. Optim. Ho'p. Yetib beraverasizlar-a KAMAZ bilan. Ya, optim, optim bo'lsa, optim tonnasini 5 darajadan o'tiramiz, uni yetib beramiz. Ho'p. Ho'p. Mana KAMAZ bilan to'p kelsangizlar, KAMAZ bilan to'p keladi ekan do'stlar. Turamiz. Yarim KAMAZ bo'lsa, yarim KAMAZ. Klassini o'lchab olaverasizlar. Ho'p. Olaversin. Bizga nesi yo'q. Na qo'yamiz, zakoni javob qo'yamiz. Boshqa rayonlarga dastavka bormi? 4 kilo 50 kilo olib qolsan. Dastavka mashinalar bor. Sardaraga uni yetib beramiz. O'rtaga tushamiz, sal kelishtirib beramiz, biroq dastavka mashinalar sal qimmatroq aytib, biz endi boshladik bu ishni. Agar dastavkani yo'lga qo'ysak, o'zlarimiz kelishtirib ishlaymiz. Kelishilgan narxda, короче. Zvonni beramiz uni dastavka. Ha. Mana buni zakon javob. Mana do'stlar, ko'mir kerak bo'lsa, zvon etaverasizlar. Dastavka ham yetib berishi mumkin, lekin dastavkasini kelishasizlar bu yog'ini. Ko'mirga gap yo'q, qozog'istonskiy. Telefon nomerlarini ekranda yozib qoldiramiz. Endi bizlarning yoshlar Rossiyada qazaq turganlar, bizni tinglab yurganlar, bizning filialimiz mana ko'mir sotib turamiz. Birni savqozning garaji, bir bozor bo'lsa, shuni savqozinda biz ko'mir sotib o'tiramiz. Agar yesi cho tanishlarimiz bo'lsa, bir ek kunga turatgan bo'lsa, uni ham kelishib beramiz. Birni savqozda shunda qazaq ko'mir sotib o'tiramiz. Mana do'stlar, birni savqozdan bor dedi filial. O'rta bir yeri eng arzon yeri, o'rta dastavkasini gaz puliga aytib beramiz. 50 tet ana mana bir 3-4 kilometr bo'lsa, bir 5-10 ming so'm gaz pulini olamiz. Bizda mashin bor. Dastavkani ham yetib beramiz. O'yanda qo'rqma. Bu yoqda o'zlarimiz ham, men o'zim savqozdan mana shu savqoz olsa, savqozlar suymiz. O yoqda yetib beramiz. Biroq mana qalayog'ida biz ayta olmaymiz. Endi dastavkani xudo xolasa mana reysdan so'ng qo'yamiz. Mana ko'mir zakonli ko'mir. Hozirgi mestasi do'stlar 38-chi maktab, Pravda jamoa xo'jaligi. Buyog'i MSO. Telefon etib kelaverasizlar. Beruniy savqozdan bor dedi. Garajdan ne? Garajdami? Ha, garajda. Ha, garajda ekan. Sen fotom yetmaydi. Nima
zakonu ne alas. O, salam aleyküm. Çeşitli.